Yangi soatlardamiz va xush kayfiyat tilaymiz. Erta tongdan bizga hamroh bo'lgan Assalom yangi kun dasturini tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlarimizga kuningiz fayzli, barakotli bo'lsin deymiz. Yuqorida esa viloyatimiz hayotiga oid Diyor 24 axborot dasturi viloyatimiz hayotiga oid yangiliklardan xabardor bo'ldingiz. Dasturimizni esa davom ettiramiz. Biz davlatimiz rahbari ko'p bora ta'kidlab o'tadilar, yoshlar O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi deya. Va albatta iqtidorli, iste'dodli, ilm-fanga chanqoq bo'lgan yoshlarimiz soni juda ham ko'p topiladi. Bugun qaysi maktabga, qaysi ta'lim muassasasiga bormaylik, qarshimizdan chiqadigan har bitta o'quvchi ilm-fanga, qaysidir fanga qiziqadi, olimpiadalarda g'olib bo'layapti, sport, san'at bo'yicha O'zbekiston nomini dunyolarga tanityapti, chempion bo'lgan yoshlarimiz talaygina. Olganda bugun yoshlarimiz vaqtini bekor o'tkazayotgani yo'q. Barkamol avlod markazlari, qolaversa ta'lim muassasalarining o'zida ham yoshlarimiz vaqtini mazmunli o'tkazishlari uchun barcha to'garak mashg'ulotlar tashkil etilgan. Ular qiziqishlariga qarab, salohiyatiga qarab va bo'sh vaqtiga qarab albatta qaysidir to'garakka faol qatnashadi. Umuman olganda dasturimizni bejizga yoshlar mavzusi bilan davom ettirmayapmiz. Xuddi ana shunday ilmli, salohiyatli yoshlarimiz bugun studiyamiz mehmoni. Navoiy shahridagi 12-chi maktab, ya'ni matematika fani chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilari qarshimizda Malika Norqulova inshoolar tanlovida birinchi o'rinning g'olibi sifatida shahar bosqichidan o'tib, hozir viloyat bosqichiga tayyorgarlik ko'ryaptilar. Va albatta Mushtari Bonu Abdurahmonova ham ona tili adabiyot fanidan olimpiadada shahar bosqichida birinchi o'rinni qo'lga kiritib, bu o'quvchimiz ham bugun viloyat bosqichiga tayyorgarlik ko'ryaptilar. Har ikkala o'quvchimizga ham omad tilaymiz. Albatta o'sha viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga tayyorgarlik ko'rayotganda yana studiyamiz mehmoni bo'lib taassurotlaringizni aytib berasiz degan umiddamiz va Malika xonga yuzlanmoqchiman. Inshoolar tanlovida ishtirok etdingiz, birinchi o'rinni oldingiz. Bilamiz bugun iqtidorli, iste'dodli, bilimli yoshlarimiz juda ham ko'p. Ular orasida birinchi o'rinni qo'lga kiritishning o'zi oson bo'lmagandir. Xo'sh, taassurotlar qanday? Albatta, menga u biroz hayajonli bo'ldi, chunki tengdoshlarimda hammasi ham iqtidorli, iste'dodli, hammasi she'rlar biladi, fikrlashlari keng. Ayniqsa bizga berilgan mavzu 21 asr ayoli mavzusi edi va bugungi kunda har bir qiz buni o'z tasavvurida tasvir gavdalantira oladi va o'zini fikrlari bilan erkin ifodalay oladi. Shuning uchun bu juda ham erkin mavzu bo'ldi va bunda birinchi o'rin olish juda ham hayajonli bo'ldi men uchun. Ko'proq nimalarga e'tibor berdingiz? Hozir endi masalan uchun o'tgan asr bilan hozirgi asrni solishtiradigan bo'lsak, o'tgan asr ayollaridagi ideal ayol uy yumushlarini yaxshi qiladigan yoki bo'lmasa xo'jayinini aytganini ikki qilmasdan farzandlar tarbiyasi bilan shug'ullanadigan ayol bo'lgan. Lekin bugunchalik meni fikrimcha buni o'zi yetarli bo'lmaydi, chunki zamona, texnologiya rivojlanyapti, zamon bilan ham nafas bo'lishimiz kerak. Har bir yosh bola masalan uchun hozir internet tura deb atalgan narsalar bilan juda ham bog'lanib qolyapti hamda huquqiy ong va xotirlik degan narsalar avj olyapti va buni albatta rivojlantirish uchun Abdulla Avloniy aytganidek avvalo ayollardan boshlash kerak. Shuning uchun ayollar zamona ayoli deganda ko'z oldimda o'z ideal ligiga ega, o'z fikriga ega, o'ziga ishongan, o'z karyerasi va oilasi haqida qayg'uradigan, u oldiga maqsadlar qo'yib, maqsadlariga erishadigan, natijalar ko'rsatadigan hamda huquqiy ong va savodxonlikka ega ayol deganlanadi. To'g'ri aytasiz. Mavlono Rumiy ham aytgan ekan, agar qaysidir davlatni rivojlanishini xohlasang, ayollarni savodxon qil. Agar qaysidir davlatni qulashini xohlasang, ayollarni tarbiyasini buz degan ekan. Ayollarga ko'p narsa bog'liq. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari ilgari surayotgan tashabbuslardan biri ma'rifatsiz ayollar bilan ma'rifatli jamiyatni qurib bo'lmaydi deya. Aynan birinchi navbatda ayollarni ma'naviyatli, ma'rifatli bo'lishi, har jabhada faol bo'lishi, gender tenglikni ta'minlash jamiyatda har bir korxona tashkilotda rahbar ayollar safini ko'paytirishga e'tibor qaratilyapti. Albatta o'tgan asr bilan hozirgi asrni solishtiryapman deb aytyapti. Albatta o'tgan asrda yashamagan, lekin o'tgan asrningga oid bo'lgan hayot ijodi bilan tanishgan, asarlarda o'qigan va aynan ana shu asardagi qahramonlar bilan tanishib chiqqan, ularning hayoti bilan yashagan holatda bugungi asr ayollari bilan demak solishtirgansiz va uni ideal tarzda yoritgansizki, mana birinchi o'rinning g'olibi bo'lgansiz, sohibi bo'lgansiz. Ana endi sizga har yana yuzlanaman, savollarim bor. Mushtari Bonuga yuzlanmoqchiman. Fan olimpiadasida ham birinchi o'rinni olishning o'zi bo'lmaydi, chunki olimpiadaga
qatnashmoqchi bo'lgan har bitta yosh yillar davomida puxta tayyorgarlik ko'radi, insholar yozadi, test sinovlarini bajaradi. Qanday bo'lmasa mana shu tengdoshlarimdan g'olib bo'lishim kerak deb. Va albatta siz ham mana shunday tayyorgarlikni ko'rgan holatda maqsadingizga erishgansiz, ya'ni birinchi o'rinni qo'lga kiritgansiz. Meni qiziqtirayotgani mana shu maktabda bugun yuqorida ham aytib o'tdim, har bitta maktabda to'garak mashg'ulotlari bor, fan to'garaklari bor. Aynan siz ta'lim olayotgan maktabda qanaqa to'garaklar tashkil etilgan va yoshlarning unga ishtiroki qiziqishi qanday? O'zingizning hayotingiz, o'zingizning tengdoshlaringiz hayoti misolidan kelib chiqib aytib bersangiz. Men ta'lim olayotgan 12 sonli maktabda yoshlarimizning vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun turli xil fan to'garaklari tashkil etilgan. Bundan tashqari drama to'garaklari, qizlarimiz uchun tikuvchilik to'garaklari ham mavjud. Hozirgi kunda yoshlarimiz o'zlarining qiziqishlariga ko'ra ulardan birlarini tanlab ishtirok etishlari uchun keng sharoitlar yaratib berilgan. Mana drama to'garaklari bor deb aytayapsiz-da, bu ham bo'lsa davlatimiz rahbarining 5 muhim tashabbusini ilgari surdilar. Va albatta o'sha doirasida tashkil etildi har bitta maktabda teatr to'garaklari, drama to'garaklari va asarlardan parchalar olib o'quvchilarning o'zi sahnalashtirib sahnaga olib chiqadi. Mana shu teatr to'garagi o'quvchilarga nima beradi deb o'ylaysiz? Aynan qatnashadigan o'quvchilarga, o'sha teatrga tomoshaga kirgan o'quvchilarga hayotida, salohiyatida, dunyo qarashida qanchalik ijobiy tarafga ta'siri bor? Albatta, mening o'ylashim bo'yicha dramalar asosan xalqning ma'naviy ongini yuksaltirishga qaratilgan bo'ladi. Bunda dramalarni tomosha qilish orqali odamlar o'zlarining hayotdagi global mavzulardan biri bo'lgan o'sha drama mavzusiga ko'ra o'zlarining huquqiy ma'naviy onglarini yuksaltirishlari mumkin deb o'ylayman. Albatta, to'ppa to'g'ri. Va yana qo'shimcha sifatida aytib o'tmoqchiman, teatrda misol uchun o'quvchilar jam bo'lib bir asarni sahnalashtirmoqchimi, bilamiz, butun boshli o'sha kitob, romanni sahnalashtirmaydi. Uning ichidan qaysidir epizodni olishadi, ajratib. Va bu muhokamalar qilinadi. O'sha kitob kerak bo'lsa o'qib chiqiladi. Qaysi sahnasini olib chiqamiz? Bu, demak, kitob o'qishga bo'lgan qiziqishni oshiryapti va o'sha kitobni o'qib tugatishga undayapti, chunki qayerindir sahna uchun olish kerak ajratib. Va albatta o'sha qahramonlarni bo'lib oladi, kim mana o'ziga mos keladigan obrazlarni olib rol ijro etgan paytda istaydimi yo'qmi o'sha hayotda yashaydi, qalbida his qilib ko'radi o'sha qahramonlarni. Bu ham yuqorida siz ta'kidlab o'tgandek, har tomonlama tarbiyaviy ahamiyatga ega. Va albatta uni tomosha qilgan o'quvchilarda ham birinchi navbatda kitob o'qishga bo'lgan qiziqish uyg'onadi. Sahna madaniyati shakllanadi, muloqot madaniyati shakllanadi o'quvchilarda. Demak, bularning barchasi puxta o'ylangan holda amalga oshirilyapti. Siz o'zingiz qaysi to'garakka qatnashasiz maktabda? Ha, yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, o'quvchilar o'zlarining qiziqishlariga ko'ra fan to'garaklarini tanlashadi. Men ham tikuvchilik, drama to'garaklaridan ko'ra fanga ko'proq qiziqaman va shu tufayli ingliz tili va ona tili fandan to'garaklarga qatnash orqali o'z vaqtimni mazmunli qilganman. Yaxshi, juda ham yaxshi. Ana endi Malikaxon, bilasizmi, ona tili, adabiyot fani, insho haqida gap ketganda birinchi navbatda adabiyotga, kitob o'qishga, asarlarni o'qishga, she'r yodlash va she'r mutolaa qilishga, uni yoddan ifodali o'qishga qiziqadigan yoshlar ko'z oldimizga keladi. Bormi sizda ham bugun tomoshabinlarimizga tayyorlab kelgan biror sovg'angiz? Albatta, she'rsiz bu tasavvur qilib bo'lmaydi, chunki she'r dunyoni qutqarishdek kuchga ega bo'lgan muhabbatning asl ko'rinishi deb ataydi shoirlarimiz ham. Men ham sizga tayyorlab kelgan, bu sahnaga tayyorlab kelgan, meni juda ham hayajonlantirgan va menga juda ham ta'sir qilgan she'r Abdulla Aripovning Qo'rxona she'rini aytib bermoqchiman. Marhamat, eshitamiz. Asraymiz o'simlik xillarin tayin, asraymiz hayvonlar kamyob zotini, hatto atrofini o'rab atayin, Qo'rxona deymiz so'ngra otini. Sayyoq ovchilarga u yon yo'l bo'lsin, jarima solamiz, qamaymiz hatto, to u jasadlarni tinchiga qo'ysin, qirilib bitmasin tirik dunyoda. Munis mavjudotga mehr shafqat, bu bu inson qalbida balqan hamiyat, to yashar qaydadir bu yangliq tuyg'u, har nechuk qirilib bitmas tabiat. Olamda ko'p narsa kamyob, bir qadar ne tuyg'ular ham kamyobdir alhol, men derdim sarf qatni uchratgan mahal, darhol o'rab oling atrofin darhol. Oqibatni asrang, oqibat go'yo, ayiqdek qaydadir topmasin zavol, izgulikni asrang, olamda u ham tojdor turna kabi bo'lmasin kamyob. Oqibatni asrang, oqibat go'yo, ayiqdek qaydadir topmasin zavol, hayoni asrangiz, kuymasin hayo, otashga duch kelgan palapon misol.
İmonni asrangiz u doim tanho. Undadir mujassam inson matlabi avlodlar axtarib yurmasinlar to. Uni allaqanday qor odam kabi. Vijdonni asrangiz har nidan ortiq yagona zaminni asragan somon. Bobolardan qolgan bu noyob tortiq toki avlodlariga yetolsin omon. İzgu, latif, xislat bo'lmasin taqdir. Bulbulni boyqishga topshirmang zinhor. Xudbin va tulozor kimsaning axir og'ziqon yirtqichdan qanday farqi bor? Toqoyga o'tkibsa yongay buzbutun. Adolat borliqqa yolg'iz onadir. Dunyo ham insonlar qalbi ham bugun yovuzlikdan zada qo'rxonadir. Ey qoya, juda ham ajoyib qarang. Hattoki o'zingiz ta'sirlanib ketyapsiz. Men eshitib ko'z oldimga ushbu jarayon gavdalanib ketyapti. To'g'ri aytyapsiz. Faqatgina qarang, haqiqiy insoniy fazilatlarni o'sha hayvonot dunyosi bilan bog'lagan holda juda ham chiroyli o'xshatish bilan ta'riflagan. Menga ham juda ana shu tarafi juda ham yoqqa. His qilyapman sizni qanchalik hayajonlantirganligini. Siz qanchalik yaxshi ko'rib mana shu she'rni yod olib, ifodali o'qishga kirishganingizni albatta his qilyapman. Azaldan o'zi shu qo'rxona kamyob hayvonlarni qutqarish uchun quriladigan bo'lsa, o'sha qo'rxonani inson qalbi deb tasavvur qilib, hozir kamayib ketayotgan xislatlar, shu oqibat, insoniylik, vijdon degan kabi fazilatlarni olib chiqqani meni juda ta'sirlantirdi. Juda ham yaxshi. Qarang, qanchalik fikrlash qobiliyatlari ham teran yoshlarimizni, chunki ko'p kitob o'qiydi bular va uni tahlil qila oladi. Bugungi hayot bilan bog'lay oladi. Albatta, mana shunday iqtidorli, iste'dodli, ilmli yoshlarimiz ko'payaversin deymiz va yana bir bor ikkalangizga ham omad tilagan holda o'z oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishing deymiz. Xush, endi mushtariy bonuga savol bermoqchiman. Kelajakda qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz? Men kelajakda hozirgi kunda o'zim tanlagan ingliz tili fani bo'yicha o'qituvchi bo'lishni o'zimga niyat qilganman va ingliz tili bo'yicha kelajakda yoshlarimizdan yaxshi kadrlar, yaxshi ingliz tili bilimdorlari yetkazib chiqish tarafdoriman. Qarang, hamma fanni baravar olib ketyapti. Hozir o'ylagandimki, ona til adabiyot bo'yicha qaysidir yo'nalishni aytadi desam, butunlay nima deydi, 180 gradus burilish ingliz tili fani o'qituvchisi. Demak, bu degani ingliz tilini ham ona til adabiyot bilan baravar o'rganyapman. O'z oldimga maqsad qo'ydim degan albatta omad tilab qolaman. Lekin sizdan aniq ingliz tili o'qituvchisi chiqadi, chunki men ko'p kuzatuvlarim natijasida o'ta jiddiyroq insonlar aniq o'qituvchi va ingliz tili chet el fanlaridan dars beradigan o'qituvchi bo'lishadi. Hozir gapiryapsiz, o'zingizda ishonch bor-da. Ana shu ishonch sizni tark etmasin. O'ylaymizki, haqiqatan ham niyatingizga yetib, aynan bizni viloyatimizdan chet elli hamkorlar bilan bemalol suhbat qila oladigan ajoyib kadrlarni yetishtiradigan o'qituvchilar ko'paysin deymiz. To'g'ri aytyapsiz. Malikaxon qaysi kasbni egallamoqchi? Hozir juda ham musiqa fani o'qituvchisi deb. Yo'q, musiqa emas. Iqtisod fani o'qituvchisi bo'ldim. To'g'risini aytsam, bu shu yili menda iqtisod fanidan foyda bo'ldi. Shu paytgacha men ham mushtariy kabi tarjimon bo'lmoqchi edim, ingliz tiliga e'tiborim qaratgandim. Lekin shu yil matematika nimagadir menga juda yoqib boshladi. Keyin kasbim shunday o'zgarib iqtisod qoldi. Hali o'zgarib ketmasin, siz aniq musiqa o'qituvchisi bo'lasiz. O'zbekiston eng rivojlangan davlatlar qatoriga demak, pog'ona ko'tarilishda davom etayapti. Investorlarni jalb qilyapmiz. Ingliz tilini ham yaxshi bilasiz. Ajabmas, iqtisodchi sifatida ingliz tilini yaxshi bilib, investorlar bilan katta-katta hamkorliklarni yo'lga qo'yishda hissa qo'shsangiz. Albatta, Alisher Navoiy aytgandek, til bilgan el biladi. Agar ingliz tilini hozir o'rgansam, bitta emas, ikkita tilni bilaman va meni kelajakdagi orzuim chet elda kelish va O'zbekistonga kelib, o'sha chet eldagi shu bo'layotgan kashfiyotlar, anovlardan o'zbeklarni ham shu xabardor qilib. Albatta, albatta, til bilgan inson qaysi sohada ishlamasin, faoliyat olib bormasin, baribir hamkasblariga nisbatan bir pog'ona bo'lsa-da ustunligi bo'ladi. Omad tilaymiz. Oldingizga maqsad qo'yibsizmi? Albatta, maqsadga erishing. Qiynalsangiz ham o'sha maqsaddan voz kechmasdan unga eltadigan yo'lni o'zgartiring, lekin baribir maqsadingizga erishing deymiz va ishonamiz siz kabi salohiyatli, bilimli, chanqoq, intiluvchan, harakat qilishda to'xtamaydigan yoshlarimiz albatta O'zbekistonning kelajagi uchun, bunyodkorligi uchun xizmat qilishadi. Tashakkur bildiramiz mazmunli suhbat uchun. O'ylaymizki, o'qishlaringizda omad, yil davomida esa ana shu omad sizni tark etmaydi, maktabni a'lo baholarga bitirasiz degan umidda dasturimizni esa ajoyib tarona bilan davom ettiramiz. Marhamat.